Hammaga salom do'stlar. Mana asalar ishqibozlar uchun 5 yosh asalarim. Bundan keyingi videomizda ichini ochib ko'rsataman dedim. Ochdim, mana to'lab qoluvdi, yopib qo'ydim. Ramkalari mana. Endi asal to'plashni boshlaydi. Urug'ni ham esa shunga to'playdi. Keyin nima? Buni qora ramkaga asal to'playdi, urug' qo'ymaydi lekin. Shuni asalari baqaydonlar o'zi biladi. Bilmaganlar uchun bitta ma'lumot toping. Bunisi bitta uya, bunisi ikkita uya. Aslida ishlayapti. Tanim bilmaydi. Shom bo'ladi, ish to'xtatadi. Bular ham odamga o'xshaydi. Jonzotlar ichida shu asalari, chumala, odam juda mehnatkashda. Birinchi o'rinda chumal tursa kerak, ikkinchi o'rinda asalari, kimdan odam bo'lsa kerak. Odam ham sal dam oladi, lekin bular dam olmaydi. Chumala bilan asalari hech dam olmaydi. Ovqat topilyapti. Oyog'iga qarab tursam, hozir gulchamoq kuladi. Sariq, qizil bo'ladi. Ana u narigisi to'g'ri kirib ketdi. Ana. Mana shunaqa ishlashyapti bular. Bodomni gullari mana to'kilishni boshladi. Shularni to'playapti. Undan keyin olmalar, mana bu shaftolilar gullaydi. Undan keyin shulardan topatdi asal. Eng ko'p mana shu ishlayapti hozir. Bunisining teshigi ichida kichkina olib qolibdilar. Kirib chiqishga qiynalyapti. Matadan like bosib qo'yasizlar, qo'llab-quvvatlab tursalar, xudo xolasa urug'larni ham ko'rsatamiz bundan keyin videolarimizda.